500 metr reykamiz плюс 50 dona стропил imiz bor. Mana bu ko'rib turganingizdek, полный taxta maxtalar bilan beramiz и undan tashqari 120 kvadrat pol taxtalarini ham beramiz. Uni ham ko'rsatib o'tamiz. Общий summasi 16 million. Hamda mana buni 2 million qo'yganmiz, buni 1,5 milliondan komplektini berib yuboramiz. Reykalar deganda mana bunaqa devor bo'lgan, buni chiroyli qilib yechib qo'ydik. Ham katta stollarimizni narxi 1 million so'm, teylari temirdan. Bulari 500 ming so'mdan. И плюс mana bunaqa eshigimiz bor, bu 200 ming so'm. Narxlarimiz ancha tushdi. Bunimizdan 10 ta dona qoldi, lekin narxini buni 400 mingdan qilib beramiz. Плюс gultuvey qo'yganmiz, kattalarini 800 mingdan qo'yganmiz. Hozirgi kunda 700 mingdan beramiz. Kichkinalarini 400 mingdan beramiz. Aristonimiz bor. Mana ko'rib turganingizdek, Royal nomi, nechtaligini bilmayman, lekin narxi buni 1 million. Bu котёл imizni 300 dollar qilib beramiz. Плюс расширительный bakimiz bor. Uni telefonda gaplashamiz narxini hamda filtrlar bor. Bemalol pastki nomerlarga telefon qilaverasizlar.